Avvalambor yaratgan Robbimizga shukrlar qilamiz. Mana shunday bir go'zal kunlarni ko'rsatgan uchun zotan shu yurtimizda bugun bayram. Nafaqat bugun, balkim 2 oydan beri mana shahrimiz, viloyatlarimizda mana shu Qur'on musobaqasini tuman va viloyat bosqichlari bo'lib, bugun oxirgi shahar bosqichiga keldi, ya'ni Toshkent shahar bosqichi va Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom instituti talabalari o'rtasida mana bugun Respublika qorilar musobaqasi yo'llanma oluvchi qorilarni saralash uchun mana bugun musobaqa bo'lyapti. Albatta, buning uchun avvalambor mana shu ishlarni tepasida turgan, bunga asos solgan, bunga tashabbus qilgan muhtaram yurtboshimizga biz tashakkur aytamiz, mo'min musulmonlar qorilarimiz nomidan. Chunki mana bugun bu joy yig'ilgan hamma kishilarning qalbida bir qanaqadir ko'tarinkilik, bayram. Bu bayramlarimiz mana milliy bayramimiz Navro'z kunlariga muvofiq bo'layotganligi ham bir qanaqadir bir o'ziga yarasha tarovat bo'lib turibdi. Umid qilamiz, bugungi bayramimiz Xudo xolasa xalqimizga, vatanimizga bir rahmat, baraka va ayni paytda Allohning misolan shifosi bo'ladi degan umiddamiz. Bugungi bo'layotgan tadbir Toshkent shahridagi tumanlarda tuman saralashda g'olib bo'lgan qorilarimiz o'zaro bellashib respublikasida bo'ladigan qorilar musobaqasiga mana yo'llanma olishga mana bugungi musobaqamiz xizmat qiladi. Bu musobaqa ikki xil yo'nalishda, ikkita yo'nalishda olib borilyapti. Birinchisi hifz yo'nalishi, ikkinchisi tilovat yo'nalishi. Bu o'zi xalqaro musobaqalarda ham ko'proq mana shu ikkita yo'nalishga ahamiyat beriladi. Hifz yo'nalishi degani Qur'oni Karimni avvalidan to oxirgacha to'liq yod olib va o'sha Qur'oni Karimni 30 porasini, ya'ni hammasini komil shaklda tushgan savollarga to'liq, ya'ni bir betlik savolga to'liq javob berish bilan o'tkaziladi. 3ta savoldan iborat bo'ladi. Buning ichida baholash tartibi 4 xil yo'nalishda bo'ladi. O'sha hifziga qay darajada mukammaliyatlagan, ikkinchisi ado deymiz, o'sha harflarni qay darajada ado qilib chiqaryapti. Uchinchisi tajvid qoidalari, 4-tinchisi esa tarannum. O'sha chiroyli ovozda, bir xushovoz ovozda o'qib berishligi qarab turib, hakamlarimiz, qorilarimiz baholaydilar. Bu birinchi hifz yo'nalishdagi qorilarimizniki. Endi ikkinchisi tilovat yo'nalishdagi qorilar deymiz. Bu Qur'oni Karimni to'liq yod olgan yoki to'liq yod olmagan bo'lsa-da, lekin o'zlarini chiroyli savodlari bilan, chiroyli o'qishlari bilan, tajvid qoidalariga muvofiq o'qib berishliklari bilan o'zlarini masalan ko'rsatadigan qorilarimiz yo'nalishi hisoblanadi. Bunda ham 3 xil 3ta savol tushadi. Avval o'zi muyassar bo'lgan joydan yoddan o'qiydi, qolgan 2tasi esa o'sha biletda chiqqan savollarga javob beradi. Bunda ham yuqorida aytilgan tartiblarga, qoidalarga rioya qilinadi baholash shartlari, asosiysi esa tajvid qoidalari va tarannumga e'tibor qilinadi. Albatta, bugun ishtirok etayotgan hamma qorilarimiz juda ham bir chiroyli tayyorgarlik ko'rishgan. Haqiqatda hammalari g'olib bo'lishlikka loyiq. Umid qilamiz, endi eng haqlilari
va eng go'zal o'rinda olganlar xudo xolasa respublika bosqichiga yo'llanma olishadi. Lekin omad deganlar ham o'z navbatida g'oliblar deb bemalol ayta olamiz. Va shu bilan birgalikda mana kunni ikkinchi yarimida shu Toshkent shahrida joylashganligi uchun Imom Buxoriy nomli Toshkent islom universiteti talabalari o'rtasida ham o'sha saralash, ya'ni respublika bosqichiga saralash musobaqasi bo'lyapti. Bunda ham ikki xil tartib bo'ladi. Birinchisi Toshkent islom universitetining asosiy binosida ta'lim oladigan talabalar, ikkinchisi Tahfizul Qur'on kafedrasi bor. Bu respublikamizda yagona Qur'oni Karimni to'liq yod olishga ixtisoslashgan bo'limimiz bor. Mana shu bo'limda ta'lim olayotgan talabalarimiz ishtirok etadi. Bunda ham albatta yuqoridagi ikki xil yo'nalish, hifz yo'nalishi, tilovat yo'nalishida qatnashadi va ular ham qaysi yo'nalishda birinchi o'rinda olsalar, xudo xolisa respublika yo'llar bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritadilar. Albatta bemalol ayta olamiz, bu musobaqalarimiz xalqimizni ko'nglidagi eng bir orzu qilgan bir musobaqalar desak arziydi. Lekin shu o'rinda diniy nuqtai nazardan ham bir narsani ayta olamiz. Qur'oni Karimda ham bir necha oyatlarda shu yaxshilik yo'lda, savob, ezgulik yo'lda musobaqalashlikka Allohning o'zi targ'ib qilgan. Masalan, bir oyatda fal yatanafasil mutanafisun, ya'ni sizlar yaxshilik, ezgulik jannatga olib kiradigan savobli ishlarda kim o'zishga musobaqalashinglar. Mana shu o'rinda bir rivoyatni aytamiz. Sahobiy ikromlar ham mana shunaqa savobli ishlarda bir-biridan o'zishga harakat qilib musobaqalashgan. Masalan, Abu Bakr Siddiq va Hazrat Umar o'rtalarida bunaqa musobaqalar ko'p uchragan. Hazrat Umar roziyallohu anhu aytadilar, bir kuni janob Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan tunda ra'iyatni holidan xabar olish uchun chiqdik. Bir joyga borib dam olish uchun o'tirdik. Shunda biz o'tirgan joyni devor ortidan bir odamni Qur'on tilovat qilayotganini eshitdik. Rasululloh ham eshitdilar. Tilovat to'xtagandan keyin Rasululloh bizga qarab, mana shu tilovat sohibi jannatiy dedilar. Men dedilar, Hazrat Umar, mana shu xushxabarni shu birodarimga birinchi yetkazaman deb ko'nglimga tugdimda, shu Rasulullohni kuzatib qo'yib kelib, mana shu xushxabarni yetkazaman dedim. Rasululloh o'rinlaridan turdilar, biz ham turdik va kishini kuzatib qo'ydik. Qaytib izimga kelib, shu xonadon chaqirib, o'sha xonadon egalariga, birodar, tunda bezovta qilyapman-u, lekin shunga arzugulik bir xushxabarim bor desam, haligi odam eshitdim degan xotirjam javobni qildi. Men hayron bo'lib, kimdan eshitdingiz desam, u kishi uy egalari Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu edilar. Men hozir sizdan oldin Hazrat Abu Bakr Siddiq kelib aytib ketdi degan ekanlar. Hali xalqimizda bir so'z bor, o'ychi o'yga yetguncha tavakkul ishini bitiradi deb. Mana hozirgi bu musobaqalarimiz ham albatta muhtaram yurtimizni bir go'zal o'sha peshqadamliklari, uzoqni ko'rishliklari va bu xalqimizni masalan shu ruhiyatiga, ma'naviyatini masalan ochilishlikda xizmat qiladigan bir go'zal tashabbusni ilg'or surdilar. Mana hozir xalqimiz, mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, hammalarning yuzida qanaqadir bir ko'tarinkilik, juda ham bir haliga bu til bilan tasavvur qilib aytishga bir ojizlik holatdagi bir xursandchiliklar bor. Umid qilamiz, bu xursandchiliklarimiz xalqimizga, vatanimizga albatta Alloh o'zi aytganidek rahmat, shifo, baraka bo'ladi deb umid etamiz. Alloh bu musobaqalarimiz davomli va xayrli qilsin.